Fuqarolarimiz uchun yana bir yangilik. Endilikda siz yangi xarid qilgan transport vositangiz uchun davlat raqam belgilarini olish yoki transport vositangizni qayta ro'yxatdan o'tkazish uchun ilgarigidek tartibsiz navbatlar yoki noqulayliklarga duch kelmaysiz. Buning uchun biz eng avvalo ro'yxatdan o'tkazish va imtihon olish bo'limlariga borishimiz. Bu joyda imkoniyati cheklangan fuqarolar uchun ham alohida yo'laklar tashkil etilgan bo'lib, navbatsiz harakatlanishlari mumkin. Bu yo'lak orqali qarzdorligi mavjud bo'lgan avtotransport vositalarining harakatlanishi taqiqlanadi. Bu haqidagi xabar sizning qarshingizda turgan monitorda ko'rinadi va siz qarzdorlikni bartaraf etish uchun qizil yo'lak orqali vaqtincha to'xtash joyiga o'tasiz. Avtotransport vositalariga davlat raqam belgisini olishni 3 bosqichi mavjud bo'lib, biz eng avval 1-chi bosqichga yuzlanamiz. Ushbu blokda biz 1-chi bosqich avtotransport vositalarining agregat raqamlarini solishtirish hamda onlayn ariza rasmiylashtirish jarayonidan o'tamiz. Bu yerda Davlat yo'l harakati xavfsizligi xizmati tomonidan elektron navbatlar terminali tashkil etilgan bo'lib, sizning 1-chi harakatingiz bu joy orqali elektron navbat olishdir. Elektron navbatni olganimizdan so'ng biz Davlat yo'l harakati xavfsizligi xodimiga murojaat qilamiz. Marhamat. Ushbu jarayonda Davlat yo'l harakati xavfsizligi xizmati xodimi tomonidan transport vositasining agregat raqamlari solishtiriladi hamda planshet yordamida elektron ariza shakllantiriladi. Ushbu blokda elektron ariza shakllantirilgandan so'ng sizning telefon raqamingizga SMS xabarnoma keladi. Xabarnomada transport vositasini ro'yxatdan o'tkazganligingiz uchun belgilangan to'lov summalari yoziladi. Biz keyingi blok tomon yo'l olamiz. Endigi navbat 2-chi bosqichda. Biz 2-chi bosqichda transport vositamizni davlat ro'yxatidan o'tkazish uchun siz o'zingizning plastik kartangizdan yoki imkoniyati bo'lmagan vaziyatlarda elektron navbatda turish orqali kassaga naqd to'lov amalga oshirishingiz mumkin. Rahmat. Va so'nggi 3-chi bosqich. 3-chi bosqichda avtomobil transport vositalarining hujjatlarini rasmiylashtirish blogi bo'ladi. Ushbu joyda elektron navbat orqali olgan tartib raqamimizga ko'ra xodim chaqirguniga qadar bir oz kutib turamiz. Rahmat. Shunday qilib, qisqa muddat ichida hech qanday noqulayliklarsiz davlat raqam belgisini olishingiz mumkin. Yo'llaringiz bexatar bo'lsin.